stare, non so che fa dire, vuoi sbagliare un giorno c'è un cristallo insieme a te. Har bir yurtning va har bir xalqning dunyo ahliga ko'rsatib faxrlanadigan ardoqli farzandlari bo'ladi. Bu borada turk dunyosi haqli ravishda o'zini baxtiyor deya oladi. Chunki xalqimiz orasidan yetishib chiqqan va boshqa xalqlarning ham hurmatini qozonib, turli sohalarda dong taratgan allomalarimizning borligi fikrimiz dalilidir. Ana shunday zotlardan biri 20. asrning yetuk shaxslari qatorida turadigan qomusiy bilimlar sohibi, davlat va jamoat arbobi, birinchi o'zbek marshali Alixon To'ra Sog'uniydir. Alixon To'ra Shokirxon To'ra o'g'li Sog'uniy 1885 yilda Turkistonning qadimiy go'shalaridan biri bo'lmuş Bola Sog'unda tug'ilgan. Hozir bu hudud Qirg'iziston Respublikasida joylashgan To'qmoq shahridir. Asli ota-bobolari andijonlik bo'lgan bu oilaning farzandlari ilm-ma'rifat bilan shug'ullanishni muqaddas vazifa va sharafli yo'l deya qabul qiladilar. Eng katta bobomiz Shokirxon To'ra hazratlari andijonda tug'ilganlar. O'zlari Qirg'izistonga o'sha yerda islom dinini targ'ibot qilib o'rgatish uchun o'sha yerga yo'l safarga chiqqanlar. Shu safarlarida borib to'qmoqqa borib to'xtaydilar endi bu kishi. To'qmoqda undan keyin bu kishi bu yerda uch o'g'il ko'radilar. O'sha uch o'g'illarning bittasi bizning buyuk bobomiz Alixon To'ra Sog'uniy hazratlari bo'ladi. Alixon To'ra hazratlari yoshlik paytlarining o'zidayoq otalari ilmli inson bo'lganliklari uchun ilmga hamma narsaning asosiy maqsadi ilm bo'lgan bu kishining. Mustaqillik shabadalari esa boshlagan davrdayoq bu kishini avlodlari, o'g'illari, nabiralari u kishi qo'lyozma qilib qoldirib ketgan asarlarni nashr qila boshladilar. Bularni ichida Tarixi Muhammadiy, Turkiston qayg'usi, she'rlar to'plami, Shifoul ilal degan tibbiy risolalari va boshqa asarlari mana hozir xalqimizning qo'lida mutolaa qilinmoqda. O'z davrining ma'rifatli kishilaridan biri bo'lgan Shokirxon To'ra farzandi Alixon To'rani ilm olishi uchun avvalo uni Madinaga, undan keyin Buxoroi Sharifga o'qishga yuboradi. Bilim va tafakkur yuksalgan Alixon To'ra vatan ozodligi yo'lida kurashadi va siyosiy faoliyat bilan shug'ullanadi. 1916 yilgi Jizzax qo'zg'olonida qatnashib, bosqinchilarga qarshi kurashda qatnashadi. Xalq qo'zg'oloni shafqatsizlarcha bostirilgach, u mamlakatda qolish xavfli ekanligini sezib, siyosiy muhojir sifatida Qashqarga ketishga majbur bo'ladi. U yerga yetib borguncha Chorizm politsiyasi nazoratiga tushib qolmaslik uchun misli ko'rilmagan azob-uqubatlarni o'z boshidan o'tkazdi. Har doim bizga nevaralarga aytadigan gaplari hamma narsada asosi ilmdir. Ilmni o'rganmaganingizcha, ilmni bir olmaganingizcha sen bu dunyoda insonlik darajasiga ko'tara olmaysan. Ya'niki, insonning to'rtta buyuk narsasi bo'ladi. Birinchisi uning erki, ozodligi, ikkinchisi uning halol peshona terisidan topgan mol-mulki, uchinchisi uning o'lganda qo'ynida saqlaydigan tiriklik paytida yelkasi ko'tarib yuradigan ona vatani, ona tuprog'i, to'rtinchisi uning dini bo'lishi kerak. Mana shu narsa to'rtta narsa mukammal bo'lsa, inson haqiqiy inson bo'ladi. Asosiy maqsadi u kishining mana shu bo'lgan. Alixon To'ra Sog'uniy buvamizni biz yoshlar navara avaralar oltin buva derdik. Hech qachon bobo, doda demasdik, oltin buva derdik. Bobomiz sizni bir zo'r gaplari bor. Eh, Turkiston, oldin millat eding, endi elat bo'lding. Hech qachon qirg'iz, qozoq, turkmanga ajratmasdilar. Agar Turkiston qayg'usini o'qigan bo'lsangiz, o'sha she'riy to'plamlarda men turk chig'atoy lahjasida yozdim derdilar. Sharqiy Turkistonga borgan Alixon To'ra Sog'uniy u yerda ham siyosiy faoliyat bilan shug'ullanib, milliy ozodlik yo'lidagi kurashlarda faol qatnashadi.
bosqinchilarga qarshi g'oyalarni xalqqa targ'ib etgani uchun Xitoy ma'murlari tomonidan 1937-yilda hibsga olinib, umrbod qamoq jazosiga hukm etiladi. 1941-yilgi adliyaviy taftishlardan so'ng ozod qilinadi va 1944-yilda Sharqiy Turkiston muvaqqat hukumatining raisi etib saylanadi. Milliy qo'shin tuzish, uning tarkibini mustahkamlash tashabbuskori sifatida qo'shin bosh qo'mondoni etib tayinlanadi va unga marshal oliy unvoni beriladi. Bu kishi turmalarda yotdilar. Yotishda maqsad bir odamni o'ldirgan emas, birovning molini talon-taroj qilgan emas, boshqa narsa qilgan emas, faqat insonning erkinligi uchun, erkinligi uchun kurashib, bu kishi millatiga yordam berish kerak edi. Qaysi yo'l bilan, bo'lmasa ham, asosiy maqsadlar nima edi? O'sha xalqni erkinlikka chiqazish, undan keyin bir mustaqil davlat bo'ldinglar deb chiqib ketish kerak edi. Mana plan shunaqa edi. Alixon To'ra Sog'oniy o'zining hayotini vatanning ozodligi, mustaqilligi shuning yo'lida kurashda o'tkazdilar. Qayerda yashagandan, qatta bo'lgandan qat'iy nazar, Turkiston elining mustaqilligi uchun jon fido bo'lib kurashdilar. Sovet bosqinchilarini vahimaga solgan Sharqiy Turkiston davlatiga nisbatan shoralar xilla nayranglarni ishga soladilar. Natijada Sovet josuslari 1946-yilda Alixon To'ra Sog'oniyni G'ulja shahrida o'g'rincha Toshkentga keltiradilar. Ana shundan boshlab umrining oxirigacha, ya'ni 1976-yilgacha uy qamog'ida nazoratda ushlab turiladi. Bu vazifa sovetlarning qonxur boshlig'i Stalinning ko'rsatmasi bilan amalga oshirilib, o'sha paytdagi O'zbekistonning birinchi rahbari Usmon Yusupovga topshirilgan deb yozadi Alixon To'ra Sog'oniyning avlodlaridan biri Baxmanyor Shokirov. Alixon To'ra Sog'oniyni Sharqiy Turkistondan olib qochishga da'vat etgan sabab nima edi? Sabab shundan iborat ediki, 1944-yil noyabr oyida Sharqiy Turkistonda otamiz rahbarligida mustaqil Sharqiy Turkiston jumhuriyati qurilgan. Sovet hukumati bu respublikani qo'llab-quvvatlagan. Lekin bu jumhuriyat quvvatlanib, sekin-asta jahonga tanila boshlagan paytda Sovet hukumati avvalgi o'zining siyosatini tom teskarisiga o'zgartirdi. Sovet hukumatining qaroriga binoan otamiz Sharqiy Turkistondan SSRga olib chiqildi, o'g'irlab ketildi desak ham bo'ladi. Buning sababi nima? Birinchi, mustaqil Turkiston Respublikasining qurilishi O'rta Osiyodagi boshqa respublikalarni ham mustaqillikka undashi mumkin va buning natijasida O'rta Osiyoda Sovet hokimiyatining olib borayotgan siyosatiga qarshi bir katta harakat chiqishi mumkin degan hadiksirash bo'lgan. Men o'zim maktabda biologiya, tarix, geografiyada faqat juda ham aloqa qildim, hatto respublika konkurslarida qatnashardim. Chunki Qopparxon To'ra buvam, ya'ni Alixon To'ra Sog'oniy buvamizni eng katta o'g'illari yoshligimdan yosh bo'laman, miyamga mustaqil bo'lish kerak, ozod bo'lish kerak. Hattoki maktabda shunchalik yaxshi o'qirdimki, o'qituvchilar menga hech narsa qila olmasdi. Bir kuni tarix o'qituvchisi otamni maktabga chaqirdi. O'g'lingiz qandaydir g'alati. Doskaga bayroq bir oy bilan yuz sop qo'yibdi. Chunki men o'qituvchiga raddiya berganim kommunizm bo'ladi. Endi buvamizdan eshitganmiz, hech qanaqa kommunizm bo'lmaydi. Shunda aytardi: "Voy ajab. Xudo xolasa bu jamiyat, bu davlat ag'dariladi. Mahallamizdagi ayol uni o'g'irlab chiqadi. Yana qo'shnimiz tikuv zavodidan xaltaga olib chiqadi. Yana bittasi u olib chiqadi." Egasi bo'lmagan davlat bir kuni quliydi.
من ko'rmasam ham sizlar albatta ko'rasizlar. Men hayron bo'ldim, shunda javhar, esir panjaraning ichida bu ham nima deyapti, oltin bu ham desa, keyin Gorbachev xotirasini o'qiganda amin bo'ldim. Gorbachev xotirasida yozgan, har kuni stolim ustida qog'oz turardi. 3 oyga qoldi, 2 oyga qoldi, oziq-ovqat yo'q. Egasizlik, o'g'irlik shu darajaga chiqib ketdiki, birinchi paytida. Men majbur bo'ldim Varshava shartnomasidagi GDRni 60 milliard deutschmarkaga sotishga. Shunda Hazrat Alxontura Sohoni buvamning so'zlari ko'z oldimga keldi, ko'zimga yosh keldi. Alxontura Sohoni hazratlari mudom xalqimizning tashvishlari bilan yashaganlar va odamlarimiz orasida ilm ma'rifatli zotlarni ko'rsa, ko'ngillari osmon qadar yuksalgan. Lekin ayrim illatlarimizni ko'rganda dillari ezilib, ko'ngillari o'ksigan. Masalan, bitta gapni aytadilar. O'kishini bu gaplarni ziyolarimiz yaxshi bilishadi. Agar o'zbeklar boshqa ishlarga ham oshga kelganidek birlashib, yig'ila olganlarida edi, dunyoda bundan qudratli millat bo'lmasdi degan armonni bundan qariyb 100 yillar oldin aytganlar. Men yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda yaponlarni ham ko'rdim. Ular ham turna qator bo'lib oshxonalarga, to'yxonalarga boradigan odamlarimizdek navbat kutib turgan ekanlar. Lekin ularni bizdan farqli o'laroq jihatlari shuki, yaponlar gazeta sotadigan do'konlarga va kutubxonalarga xuddi shunday bizga o'xshab turna qator bo'lib navbat turishar ekan. Bugun esa bizni xalqimizni buyuk bo'lishiga zamin yaratilgan qolaversa, tarixiy ulug' shaxslarimizni, ajdodlarimizni qonlari bizning qonimizda oqyapti. Shunday ekan, bundan buyog'iga xalqimiz vatan va millat manfaatlari bilan bog'liq tadbirlarda ham qo'lni qo'lga berishlariga umid qilamiz. Doimiy ravishda sovet josuslarining qattiq nazorati ostida yashagan Alxontura Sog'uni vatan bosqinchilaridan qutulishning birdan-bir yo'li ilm olish, ma'rifat yo'lidan borish, zamonaviy kasblarni mukammal o'rganish ekanligiga e'tibor qaratib, bu ishga muqaddas vazifa sifatida qaraydi. Bu borada o'zi ibrat ko'rsatib, ko'plab asarlar yozadi. Ayniqsa, olamshumul ahamiyatga ega bo'lgan Turkiston qayg'usi asarida bosqinchilarning shafqatsiz g'oya va usullarini qoralash barobarida nima uchun ona vatanimiz dushmanlarning mustamlakasi ostida qolganligining sabablarini achinish bilan tahlil qiladi. Otamiz tarixi Muhammadiyni yozar ekanlar, o'sha asarlarida ham bu haqda o'quvchilarga tushuncha berganlar. Deydilarki, qiyomatgacha bir guruh musulmonlar qolarkan, to'g'ri yo'ldan adashmasdan, oxirigacha shu o'zlarining iymonida, islomida davom etar ekan bir guruh musulmonlar. Bu kitobni men o'sha bir guruh yo'ldan adashmay oxirigacha qiyomatgacha ketadigan musulmonlar guruhiga yozdim ki o'zim ham shu guruhga qo'shilsam degan orzuda. Ikkinchisi, Turkiston qayg'usi asarining yozilishini sababi shundan iborat ediki, otamiz asarini kirish qismida aytadilarki, vatan va millat yo'qolish jarligiga keldi. Bunga tomoshabin bo'lib qarab tura olmadim dedi. Bir narsa qilish kerak. Nima qilsa ham degan qarorga keldim va xalqimizga uning eng yangi tarixini bildirish lozim deb topdim. Dedilar. Sovet agentlari Toshkentga o'g'irlab olib chiqib, uy qamog'ida ushlagandan keyin kelajak avlod uchun mendan bir esdalik bo'lib qolar. Bo'lib ham avlodim uchun bir yo'llanma bo'lar degan maqsadda tarixi Muhammadiy va Turkiston qayg'usi kitoblarini yozishga kirishdim deydilar. Bu Turkiston o'lkasi qanday qilib rus bosqiniga uchrab, rus koloniyasiga aylanib qolganligining sabablarini yozadi.
yurtimizin tarihiga bo'lgan u kishinin e'tiborlari juda ham meni hayratda qoldiradi. Turkistonning tarixi bilan juda ham teran shug'ullanganlar. Mana shu ma'noda Turkiston qayg'usi degan bir necha jildlik kitoblari dunyoga keldi. Bu tarixni albatta ana shu allomalarimizning shunday harakatlari bilan biz bilib boramiz. Ayniqsa bu avlodlarga juda ham kerak. Yurtimizda chorizm mustamlakasigacha bo'lgan ahvol haqida so'z yuritar ekan, o'sha paytda amirlik va xonliklarning bilimsizlik botqog'iga botganligi natijasida amir va xonlar biri ikkinchisining dushmaniga aylangani, xalqning moddiy va ma'naviy jihatdan qashshoq darajaga tushib qolgani Alixon To'ra Sog'uniyni chuqur qayg'uga soladi. Nima sababdan Turkiston xalqi shunday buyuk qahramonlarga ega bo'lgan Amir Temurga o'xshagan jahonni kaftida o'ynatgan ota bobolarimiz bo'la turib, nega biz bu ahvolga tushib qoldik? Nega Orsning bunaqa bosqinchi siyosatini tagida qolib ketdik? Oldin Rus imperiyasining, keyin Sovet imperiyasining tagida qoldik. Degan savollar ko'p o'ylatib, ko'p qiynab, shuning javoblarini topishga harakat qiladi. Birinchi sabablardan biri buning bosh aybdorlari bizaning shu xonlik davridagi nodon ilmga qarshi dushman bo'lgan xonlarimizdir. Ular xalqini zulmatda, qorong'ulikda, ilmdan tashqarida ushlab keldi. Shu natijasida bizda ong uyg'onish sodir bo'lmadi boshqa millatlar kabi. Shu bilan oldin Rus imperiyasining qo'liga, keyinchalik Sovet imperiyasiga kuyinib gapiradilar, kuyinib aytganlar. Mana bu yerda o'zlari ham aytayaptilar, mana iqtibos keltirilyapti, o'sha Turkiston qayg'usirmasdan. Shundan bir ozgina iqtibos keltiraylik. Payg'ambarimizning g'oyibdan xabar bergan mo'jiza so'zlariga qaraganda va hozirgi jahon siyosatining ketishicha oldimizda ulug' voqealar bo'lishi shubhasizdir deb kelajakdan bashorat beryaptilar. Mana shu kabi bu buyuk voqealar bo'lar ekan dunyo bo'yicha umumiy o'zgarishlar bo'lmay qolishi mumkin emas. Shu o'zgarishlar natijasida mustabid tuzumning temir qo'rg'onlari tormor qilinib, asrlar bo'yi zolimlar asorati ostida yotgan bechora vatan ahlilari o'zlarining halol meroslari ona vatanlari bo'lgan Turkiston o'lkasiga, ya'ni shu O'zbekistonni nazarda tutyaptilar, albatta ega bo'ladilar deb bashoratdan berib ketgan ekanlar. Bu insonning orqasidan xalq ergashib ketdi. Undan keyin insonparvarlikka chaqirdi insonni. Doimgi qilgan narsalar mustaqillikka harakat qila boshladi. Erkinlikka harakat qila boshladi. Ana shu erkinlikka ergashish uchun bu kishining butun qilgan ishlari faqat qaysi yo'l bilan boramiz? Bu yo'l bilan faqat shu ilm olish yo'li bilan boramiz. Ya'ni aytadigan gaplari o'sha paytda bundan mana 50 yil oldin aytgan gaplari aytadilarki, biz taraqqiy topgan davlatlar mana taraqqiy davlatlar ishlab chiqargan narsalar bor-ku dedi. Ana shu narsalarni biz ishlab chiqara olmasak, hech bo'lmaganda shundan foydalanishni o'rganaylik dedi. Xalqiga xizmat qilaman deydigan odam, millatiga xizmat qilaman deydigan odam ilmli bo'lish kerak. Ilmli bo'lmagan odam hayvondan nima farqi bo'ladi? Yedi, ichadi, uxlaydi, tong otiradi, kech kirg'izadi. Bo'ldi, shu bilan tamom bo'ladi degan edi. Ana Alixon To'ra Sog'uniy mana bizani o'sha yoshlik paytimizdan yig'ib asosiy bergan tarbiyalari mana mashinga chaqirgan inson edilar. Noloyiq amaldorlarning davlat tepasida o'rnashib qolishi xalq va yurtning boshiga kulfat keltirishi muqarrar ekanligini istirob bilan qayd etadi. Shuning uchun boshida Sovetning qonxo'r qilichi o'ynab turganiga qaramay, umri qamoqxonalarning azobli qiynoqlarida o'tgan bo'lsa ham, kechalari uxlamasdan asarlar yozadi.
u orqali o'tmish xatolardan saboq chiqarishga, xalqni uyg'otib, vatan ozodligi uchun kurashga chorlaydi. Umuman Sog'uniy hazratlaridan mustabid tuzumi qo'rqqanining sababi bu buvam, katta buvam bo'lganligi uchun emas. Ham strategik, ham olim, ham siyosatdon bo'lganliklari uchun buni NKVD bilardi. Undan tashqari yana bir narsani aytish kerakki, Hazrat Sog'uniy buvamiz 3 o'g'il bo'lganlar. Kattasi Olimxon To'ra, ikkinchisi Alxon To'ra, uchinchisi Sattarxon To'ra. Mana shu ikkita aka-uka hojiga ketganda Sattarxon To'ra amakimiz qolib ketadilar. Ya'ni Birinchi jahon urushi boshlanadi. Ukalari Sattarxon To'ra amakimiz yo'q, men turklar tomonida jang qilaman deb. Men o'sha joylarda bo'ldim. Hattoki Anqarada Sattarxon To'ra Shokirxon To'ra o'g'lini qahramon deb bilishadi. Ming afsuski qolib ketdilar. Sherik to'plamlarida bu bo'yicha mayus muni she'rlari ham bor. Ya'ni 3 aka-uka Turkistonning ozodligi uchun o'z hissasini qo'shgan. Albatta, buning orasida katta bobomiz, ya'ni Alxon To'ra Sog'uniy bobomizning rollari katta.